dordan qochganlarning krugi bo'ladi. Ko'pchiligida u mahalla sinfdoshlarining krugi, ya'ni randomni yig'ilib qolganda u tasodifan yig'ilib qolganlar krugi. Bunaqa holatda hamma eng pastga tushib ketadi. Chunki bu yerda yana shu relatedness bor. Ya'ni siz ular bilan bir xil bo'lish uchun o'smay turishingiz kerak. Aynan shuning uchun ham kuchli krugga borish kerak. Ya'ni o'zingizdan kuchlilar krugida yoki o'zingiz bilan maqsadi bo'yicha ketayotganlarning krugiga borsangiz, tepaga ketasiz. Randomli odamlar, ya'ni tasodifan yig'ilib qolgan odamlarning guruhi bor. Unaqadan guruhga tushsangiz, hamma o'rtachaga borib qoladi. Yoki eng pastga borib qoladi. Chunki bir xillik, homofiliya deydi buni. Gamofiliya, ya'ni odamlar o'ziga o'xshash odamlarni oldiga tortiladi yoki oldidagi odamlarga o'xshab ketadi deydi. Sotsiologiyada isbotlangan termin. Shuning uchun yoningizdagi odamlar kimligiga e'tibor berishingiz kerak. Motivatsiyaning ikkinchi turi, demak, biz atrofimizdagi odamlarga o'xshashlik, ulardan qolib ketmaslik, ular bilan bir xil bo'lish, ularni guruhiga a'zo bo'lish va ulardagi harakat qilishdan motivatsiya olamiz.